Mana, qizlar, ayollar, qaranglar, mana розовый женщина miz kelgan. Buni ichida 20 gramm bo'ladi, qizil skrabga o'xshagan geli bo'ladi, 20 gramm bo'ladi. Aloqadan yarim soat oldin qo'l uchida mana bundagini olib, ya'ni mana shu barmoqni mana shu uchida no'xatdek olib, qin devoriga suriladi aloqadan yarim soat oldin va reaksiya, результат bomba bo'ladi. O'zinglar ham xursand bo'lasizlar, eringlar ham xursand bo'ladi. Buni faqat turmushga chiqqan ayol va qizlarga maslahat bera olaman. Boshqalar menga murojaat qilmanglar, faqat turmushga chiqqanlarni savol javob qilib, keyin beraman bu narsani. И bu Dubaydan keltirilgan, подделка siga aldanib qolmanglar. Man shaxsan o'zim Dubaydan заказ qildirib olib kelaman. Juda zo'r narsa. Kimdadir qanaqa savollar bo'lsa, menga yozsanglar, man javob beraman.